Lenovo brendi ostida noutbukimizda LOQ bo'ladi. Bu noutbukimizning narxi juda zo'r narxda. Noutbukimizning dizaynini qaranglar, juda zo'r qilib ishlab qo'yilgan be. Odamga yoqimli korpusda. Ryzen 7 7000 seriya, 12 GB RAM, 512 GB SSD NVMe M2 bo'ladi. Подсветка klaviatura, korpusi yoqimli qilib ishlab qo'yilgan. Eng qiziq joyini oxirida aytaman. Ryzen 7 7000 seriya, 15600 ekran. Bu noutbukimizning eng qiziq joyi, mana bu kamerasini ko'rasizlar. Buni ochib yopsa bo'ladi, faqat bu kamerani ochib yopish joyi yon tomonda bo'ladi, ko'rasizlar. Video yoqqan bo'lsa, noutbuk qidirib yurgan do'stingizga jo'natib qo'yish esingizdan chiqmasin. Chipset Uz, manzilda adashmanglar, Malika Bozor do'kon yo'lingizda sizlarni kutib qolamiz. Bu noutbukimizning narxi Telegram kanalida yoki описание da topsangiz bo'ladi. Dale, que le den un masajito, que le compre unos pedales, pide todo lo que tú